Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli azizler, Vadi Muslim Tur muhlisleri. Mana bugün Allah'ın fazli bilen, elhamdülillah, 19. guruh hacilerimiz Makka-i Mukarrama'ya teşrif buyurup, mana Kabatullah aldı da tavaflarını kılıp, Makam-ı İbrahim namazlarını okup, dualarını kıldılar. Elhamdülillah bu Allah'ın fazli. Siz azizlerinin dualarınız bilen, mana şu cahaya Allah Ta'ala bizni yetkizip, kelmoqda. Elhamdülillah barchangizni su aziz muqaddas joylarga kelib, tavoflar qilib, saylar qilib, namozlar o'qib, duolar qilib, tavbalar qilishingizni Alloh taolodan so'rab qolamiz. Va Alloh taolo barcha shu joyga kelishlikni niyat qilayotgan yurtdoshlarimizga, xalqimizga mana shu joylarga kelib ibodat qilishni barchamizga nasib aylasin. Va Alloh taolo bugungi hojilarimizning qilgan ibodatlari va qilayotgan ibodatlari va oldinda bo'lgan ibodatlarimizni qabul aylasin va barchamizga yengil qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.